tarixda juda katta shov-shuvga sabab bo'lgan voqealar ichida eng qizig'i bu odamlarning yo'qolishidir. 1845-yilda Britaniyalik Sir John Franklin o'z jamoasi bilan Shimoliy qutbni o'rganish uchun ketganicha qaytib kelmagan. Uning jamoasida esa 128 ta kishi bor edi. Ko'pchilik olimlarning fikriga ko'ra, Sir John Franklin va uning jamoasi odamxo'r qabilalar bilan to'qnash kelgan bo'lishi mumkin. Ayrim olimlarning aytishiga qaraganda esa ular sovuqda muzlab halok bo'lishgan. 1980-yilda Bichi orolida qandaydir kema qoldiqlari va odamlar suyaklari topiladi. Buni John Franklin kemasi va jamoasi a'zolari deya taxmin qilishadi. Ammo taxminlar o'zini oqlamadi. Kema umuman u davrga tegishli emas edi. Shunday sirli yo'qolishlardan biri 1974-yilda Britaniyada sodir bo'ladi. Britaniyalik Lord Lucan 1974-yil 8-noyabrda sobiq xotinining yotog'ida bolalari enagasini o'ligini topadi. Ertasi kuni esa Lord Lucanning o'zi sirli ravishda ishsiz g'oyib bo'ladi. Bu voqea o'sha davr matbuotchilari uchun juda katta mavzu bo'ladi. Bunday ko'zga ko'ringan shaxsning o'zidan o'zi yo'qolib ketishi mumkin emas edi. Qidiruvlarning barchasi samarasiz yakun topadi. 1999-yilga kelib esa Lord Lucan qonunan o'lgan deya e'lon qilinadi. 1956-yil Britaniya harbiy kuchlari g'avvosi Buster Crane sobiq Sovet Ittifoqining suv tubidagi kemasini maxfiy agent sifatida o'rganish uchun ketganicha qaytib kelmagan. Britaniya hukumatı uni sobiq Sovet Ittifoqi qamoqxonalaridan birida deya taxmin qilib, muzokaralar boshlaydi. Ammo ittifoq hukumatı a'zolari Buster Crane'ni sobiq Sovet ittifoqi chegaralaridan o'tmaganini tasdiqladi. Yer yuzidagi inson qadami yetmagan yerlarni ochish va o'rganish uchun Percy Fawcett qariyb 10 yil izlanish olib boradi. 1925-yilda u Braziliya o'rmonlarida yashovchi qabilalarni yaqindan o'rganish maqsadida Braziliya o'rmonlariga yo'l oladi. Percyni boshqa hech kim ko'rmaydi. Uni qidirish uchun ko'plab ekspeditsiyalar uyushtiriladi, ammo daragi topilmaydi. Ayrimlar uni o'rmondagi odamxo'r qabilalar yegan bo'lishi mumkinligiga ishonishadi.